Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, obunachilar. Mana navbatdagi ishimizni Andijonni Jahon mebel bozoridan olib boryapmiz. Uzunligi 2 metr, balandligi ham 2 metr. Buni narxi 2 million 200 ming so'm. 2 million so'm, 2 million so'm. 2 million so'm, 2 million so'm, 2 million so'mliklarimiz 170, 2 million 200 ming so'mliklarimiz, qaytarib aytaman, 2 million 200 ming so'mliklarimiz 2 metr. Xohlasangiz bu rangdan, xohlasangiz bu rangdan, xohlasangiz bu rangdan. Yo'q, meni uyim 2.40 ga moslangan deydiganlar bo'lsa, mana 2.40 akril variantda 4 million so'm. Доставка qanaqa bo'ladi? O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda доставка bor. Bunaqa katta ishlarga kelishib turib доставка sini qilib beramiz. Kelishilgan holatda. 4 million so'm bu ishimiz. 4 million so'm. Mo ishimiz esa 2 kira holatda 3 million 500 ming so'm laminat holati. 170 kafeli holatda 2 million 200 ming so'm va 2 million 200 ming so'm. Kimga qanaqa holatda dizayn kerak bo'lsa, yo'q, meni uyim 1,5 metr deydiganlar bo'lsa, 1,5 metrga biz ham bor. 1,5 metrimiz esa 1 million 800 ming so'm. Mana. Mashqota полный 2 million so'mdan 2 metr. Ha, adashib ketdim, 170 deganim. 2 million so'm, 2 million so'm, 2 million so'm. 2 metr holatlari esa 2 million 400 ming so'm, 2 million so'm, 2 million 200 ming so'm, 2 million 400 ming so'm, 2 million 400 ming so'mliklarim akril, 2 million 200 ming so'mlarim esa laminat. 2 kilo so'raganlarga esa 2 million 800 ming so'm. Kimga qanaqa dizaynda ish xohlaydiganlar bo'lsa, murojaat qilsa, olib borib o'rnatib berishlari bilan kelishilgan holatda dastlabki установка larimiz bor.